Buzilgan ko'prik uchun javob. Abdulloh ibn Umar o'z otasiga aytgan ekan: "Ey ota, olamdan o'tsangiz, sizni 2 yo 3 kechada tushimda ko'rishni istayman." Vafotidan 12 yil o'tib ham otasi tushiga kirmabdi. 12 yildan keyingina tushida otasini ko'ribdi. O'g'li undan so'rabdi: "Ota, siz menga 3 kechadan keyin tushingga kiraman degan edingiz-ku?" Otasi javob beribdi: "Naharvonda bir ko'prik buzilgan va xizmatchilar uni tuzatmagan ekanlar. Qo'ylar shu ko'prikdan o'tayotganda birining oyog'i teshikka tushib sinibdi. Hozirgacha shuning javobini berdim.